Shuning uchun men sizlarga aytgandim, yigitning tashqi ko'rinishiga emas, ichki dunyosiga e'tibor bering deb. Senda tashqi ko'rinish ham, ichki dunyo ham yo'q. Shuning uchun yo'qol. 이거 너지? Men hozir kelaman. 땅콩만한 게 딱 너던데? 잊어줘. 나도 내가 어떻게 했는지 잘 모르겠어. 왜? Videodagi qiz sen eding, shundaymi? 평생 기억할 건데? Qayerdan bilding? 너 정말 멋있었어. U xuddi sen kabi juda kichkina edi. 나도 Buni unut. Men buni qanday qilganimni ham bilmayman. Nega? Men buni butun umr eslayman. Sen juda zo'rsan. 넥타이 늦게 돌려줘서 미안. 괜찮은데. 아니, 내가 더 일찍 줬어야 돼. Ha, aytgancha, men senga bir narsa berishim kerak. Meni kutib tur. 여기 작은 선물 하나 같이 들어있는데 나중에 같이 열어봐. Bu yerda bo'yinbog'ing. Uni kech qaytarganim uchun uzr so'rayman. Hechqisi yo'q. Oldinroq buni senga qaytarishim kerak edi. U yerda kichik sovg'a ham bor. Keyinroq ochib ko'r, xo'pmi? 야, 준비됐지? 자, 각 잡고 U juda yoqimtoy. 딱 각 잡고. 준비 5초 전. Tovuq uchun kupon. 음원 나오자마자 시간 시간 공청 1위 만들고 자존심이야. Xo'sh, tayyormisan? Uni o'z joyiga qo'y. F F F F F F. Hammasi joyida, 5 soniya qoldi. Boshlandi, vaqt ketdi, bo'la qol. Ular albomni chiqarishi bilanoq qidiruv reytingida birinchi o'rinni egallashlari kerak. Tezroq, tezroq. Nima deb yozaman? Tez, tez, tez. Nima bo'lsa shuni. Ularning ismlarini qidir, tezroq, tezroq. F5 dan foydalan, tez, tez, tez. Yana nima desam ekan? Bo'la qolsang-chi. Voy, mening yoqimtoyim. Cha In-woo, Cha In-woo zo'r. Senga soya sosi marinadlangan qisqichbaqalar yoqadimi? Nega so'rayapsan? 상하면 안 되니까. Oying marinadlangan qisqichbaqalar tayyorlayotganini ko'rgandim. Bular men uchun emas, In-woo uchun. 아이고 Nima? 아스팔트인지 뭔지 컴백만 하면 두 여자가 미쳐 날뛰니까 Butun qo'shiqni ijro etmang. Hammasini tinglab oling. Ha, tushundim. 아스팔트 아니고 Mana tugadi. Buni ertaga ekspress pochtasi orqali yuborishni unutmang. Vaqtida tushundingizmi? Albatta tushundim. In-woo buni iste'mol qilganda juda xursand bo'ladi. Aqldan ozish mumkin. Astmamidi? Xullas, bu yigitlar sizlarni deb doim qaytib kelaveradimi? 어제 뮤비 봤어? 나 돌려보다가 완전 막 Astro. Astma emas, Astro. 나노 단위로 캡처했지. A A S S T T R R. Ishingizni davom ettiring. Ha, albatta. 달랑 한 장? 나는 앨범 10장 사서 은우 오빠 진짜 먼저 찌롱. Kecha klipni ko'rdingizmi? Men tun bo'yi uxlamasdan uni ko'rib chiqdim. Dadam, bunga qaranglar. Men sahnani kadrma-kadr oldim. Voy dod, buncha chiroyli, men ularni yaxshi ko'raman. Menda Jinning kartasi bor. Menda esa MG bor. Xo'sh, Tukkin, senda nima bor? Mendami? Men 10 ta albom sotib oldim va unda In-wooning kartalari bor. Qoyil. Sen eng zo'risan. Menimcha uning ko'rinishi juda oddiy. Men unga o'xshayman, nima deysizlar? Kechirasizlar. Qizlar, boshladik. Oy, sen o'zingni kim deb o'ylayapsan? Cha In-wooga o'zingni o'xshatishga qanday jur'at etding? Sening ko'zlaring o'lik baliqnikidek, uniki chuqur joylashgan, tushundingmi? Ey xudo, ular aqldan ozishgan. Cha Enuning ovqatlanish to'plami. 오빠가 고딩이 영어 안주로 Hoy, bu o'sha tovuq restorani Cha Enuning Instagramidagi. Meni to'xtatmanglar, men 10 ta tovuq buyurtma qilaman. 내 새끼 영어도 잘하네 그냥. 그냥. Sizningcha u bu yerga kelarmikin? Men uning Instagramini doim kuzataman. U doim shu yerda ovqatlanadi. 외국 사람들도 미남은 알아본다니까. Ular chet elliklar. Buyurtmani o'zingiz ola qoling. O'rta maktab o'quvchisi ingliz tilida gapira olmasa. Salom. Qayerliksizlar? Men Nyu Yorkdanman. Voy, o'g'lim ingliz tilini juda yaxshi biladi. Siz bilan ko'rkamsiz, siz bilan suratga tushsam bo'ladimi? 아이고 진짜. Hatto chet elliklar ham chiroyli yigitlarni biladi. Men ham yulduz bo'laman shekilli. Qani, marhamat. 1 2 3. Rahmat. O'zimning o'g'ilginam. 은우 세트고 자시고 더는 못 먹겠다. 그래, 야, 좀 그만 먹어. 나 지금 며칠째 닭만 먹고 있어. 이게 배달만 시키고 오빠 논 적이 없다는 거지? 그렇다니까 죽치고 앉아 있어봐야 안 와, 진짜. Men endi NU to'plamiga ahamiyat bera olmayman. Men boshqa ovqat yeya olmayman. To'g'ri, bas qilishing kerak. Sen oxirgi kunda faqat tovuq yeding. 아니지 뭐. 덕혜야 미안하다. U faqat buyurtma beradi, bu yerga kelmaydi, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. U bu yerda o'tirsang ham kelmaydi. 그래, 덕질이 아무리 바빠도 가끔 공부는 해야지. Men uni ko'rmoqchiman. 은우 오빠 일본 콘서트 있잖아. Shu kunlarda u juda band. Buni senga ayta olmayman. Meni kechir, Dukhi. 덕혜야 미안하다. 자꾸 건드리지 마세요. 幼いでください。 몸이 10개라 To'g'ri, sen muxlis bo'lsang ham biliming birinchi darajada. Lekin nega yaponcha o'rganyapsan? Inu yozda Yaponiyada konsert beradi. Agar men boradigan bo'lsam, o'zimni tayyorlashim kerak. ください。밀지 마세요. ちょっと触らないでください。자꾸 건드리지 마세요. To'g'ri, sen bu kunlarda band bo'lsang kerak. To'g'ri, men juda band bo'laman. Axir 10 dona qo'g'irchoqlar yasash oson emas. Kecha yana savdo qildim. Astroga bog'liq ishlarimizni tizimli ravishda belgilab olishimiz kerak. Bundan tashqari har bir a'zo uchun sovg'a sotib olishimiz kerak. Xo'sh, takliflar bormi? Menda. Maxsus krossovkalarga nima deysiz? Ularning salomatligi birinchi o'rinda. Jinshin ekstraktiga nima deysiz? Marhamat. Hozirda ko'pchilikning changga allergiyasi bor. Ularni changdan muhofaza qiluvchi havo tozalagichga nima deysiz? Mapoudan Enluning haqiqiy muxlisasi o'zining qo'l hunarmandchiligi ishlarini olib kelibdi. Bular 100% qo'lda ishlangan. Bular qo'lda yasalgan qo'g'irchoqlar. Tadam! Juda ajoyib, to'g'rimi? Uning bittasi 20 ming won, faqat 10 donagina bor. Ularni kim xohlaydi? Men, iltimos. Menga ham. Menga ham. 방학 때 아시아 투어 따라다니려면 간쓸개라도 팔아먹을 판이다. 야, 웬일이야 차은우 지금 스캔들 났어. 대박 이거 봐. 어? 야 대박 이거 봐. 충격. 인기 아이돌 멤버 여고생과 심야 데이트. 원조 교제 이거? Sen juda yoqimtoysan, men seni sevaman. 안고 있네. Men sendan borgan sari qo'rqib ketyapman. Men ularning butun Osiyo bo'ylab sayohatlarini kuzatib borishni xohlasam, yasaganlarini tezroq sotishim kerak. 네. 어떤 년이야? E xudoyim, Chain bu janjalga aralashib qolibdi. Bo'lishi mumkin emas, aqldan ozish hech gap emas. Mashhur Astro guruhi a'zosi Cha In Woo kechqurun maktab o'quvchisi bilan uchrashgan. Aydol voyaga yetmagan qiz bilan uchrashishda gumonlanmoqda. Bu rasmlarga qarang, u uni quchoqlab turibdi. Qizning ustidagi bizning maktab formamiz emasmi? Bo'lishi mumkin emas, ishonmayman. Cha In Woo rostdan ham shunday qildimi? 있을 텐데 이건 아마추어가 찍은 솜씨야. 뭔가 꿀인내가 나. 어. 한중고등학교 교복이라 그래 얘도 한피일 수 있어. 인연을 찾아서 족치면 돼. 우리 오빠를 지켜줄 거야.